Assalomu alaykum qadrli Jak Termiz obunachilari. Biz qumli sharoit bo'ladimi, bo'ronli sharoit bo'ladimi, sizlarga mashinalarni obzor qilishdan to'xtamaymiz. Odamlar kommentariyada eng ko'p yozayotgan va eng ko'p so'ralayotgan ikki xil mashinamiz Jak T9 hamda Jak M3 avtomobillarini bugun obzori bilan tanishib chiqamiz. Keyingi avtomobilimiz qaysi avtomobil bo'lsin, obzorda qaysi avtomobilni ko'rishni xohlasangiz kommentariyaga yozib keting. Qarshingizda pikaplar oilasidagi haqiqiy maxluq Jak T9. Gailaga uzurmadi babarotim boshqa. Benzinim to'la, qani toping xatga qochdi. Nomerlari yo'q, Texas motorlardan oshdi. Lekin katta turbina fushtakchalar mosh. Muomalada chotki bo'laman yaslichu. O'zimdan o'zim hech qachon qilmayman qichu. Valyutalar bo'lsa kartadan abnalichu. 009 keladi parkovkada qichu. Akajonlarim, mana endi pulni bosib o'tiravergan payt tugadi. Pulingizni olib chiqing, o'zingiz uchun ajoyib bo'lgan haqiqiy erkaklar minadigan mashinani oling. Mashina obzorini boshladik. Oldi tomonda agressiv mashinamizga o'xshagan ajoyib panjaralar bilan jihozlangan. Undan tashqari LED lampalar ham dvigatel ikkilik dvigatel bo'ladi. Mashinamiz tog'li yo'l bo'ladimi, qumli yo'l bo'ladimi, cho'l bo'ladimi, har qanday sharoitda bemalol harakatlana oladi. Eng asosiy qismi va ayrim mashinalarimiz oldi tortadi, ili orqa tortadi. Yo'q, unaqa emas. Bu mashinamizni oldi ham, orqa ham tortadi. Test drive qilib ko'ramiz. Keling, tashrif buyuring. Past raqamlari bor. Murojaat qiling akaxonlarim. Xo'p, orqa tomoniga o'tamiz. Orqa tomon obzori bilan ham alohida tanishib chiqaman. Akajonim, bu mashinamiz o'zingiz va bola chaqangizdan tashqari 1 tonnagacha yuklarni bemalol ko'tara oladi. O'cha akaxonlarimiz uchun, pulini bosib qo'ygan akaxonlarimiz uchun bu mashinamiz ayni mudo. Akajonim, komfort va premium deganda nimani tushunasiz? Albatta, Jak T9 ning salonini tushunishingiz kerak. Ya'ni nima demoqchiman? Premium daraja deganda gidravlika rul, charm sirenalar, undan tashqari xolodilnigigacha bor akajonim. Xolodilnikdan tashqari o'z ispeteriga bo'lsa skorost bitta ko'tarib qo'yasiz. Ovozni ko'ring, ovozni, balandligini qarang. Shamol sochlar xilpirab turadigan bo'ladi akajonim. Xo'p, bundan tashqari akajonim 14 dyumli katta monitor tizimi bilan ham jihozlangan avtomobilimiz. Bunda nimalar bor? 365 kameramiz. Undan tashqari simsiz zaryadlash tizimi. Yana nimalarimiz bor? Oilaviy kelsangiz, ketmoqchi bo'lsangiz, 365 kameramiz, simsiz zaryadlash tizimi, barcha qulayliklarimiz mavjud. Ya'ni oilangiz bilan sayohatga chiqsangiz, boshqa bo'lsangiz, maza qilib borib kelasiz akajonim. Pastda raqamlari bor, bemalol murojaat qiling. Barchangizni Jak Termiz avtosalonida kutib qolamiz. Xulosa qilib aytganda, Jak T9 shunchaki mashina emas. Jak T9 sizning oilaviy hamkoringiz. Sayohatga yoki tog'li joylarga chiqadigan bo'lsangiz, oilangizni erkatoyiga aylanishi aniq. Undan tashqari siz barchani e'tiborda bo'lasiz. Bizni avtosalonga tashrif buyuring, o'z qo'llarim bilan kalitlarni qo'lingizga topshiraman. Jak M3 Jak kompaniyasining eng hadavoy va biznesmenlar uchun ajoyib avtomobillarimiz. Video davomida Jak M3 haqida ma'lumot berib ketaman, videoni oxirigacha. Jak M3 oilaviy sayohat uchun juda ham qulay va tejamkor minivan. 1.6 li atmosferli motor, 115-120 ta ot kuchiga ega. Xavfsizlik tizimi esa ABS tormoz tizimi bilan jihozlangan. Bundan tashqari avtomobilimizda havo yostiqchalari ham bor. Avtomobilimizning uzunligi va balandligi 290 ga 365. O'rindiqlar soni esa 7 tadan 9 tagacha. Bundan tashqari avtomobilimiz multiplayer tizimi, ya'ni sensor ekranlar bilan ta'minlangan. Yozning bunaqa sharoitiga har bir avtomobilimiz konditsioner tizimi bilan jihozlangan. Juda qulay o'rindiq sozlagichlar, parkovka datchiklari, orqa ko'rinish kameralari ham mavjud. Menimcha ikkala avtomobilimizni ham obzor sizlarga ma'qul bo'ldi degan umiddaman. Avtomobilimiz narxlari bilan bundan oldingi videoda tanishib chiqsangiz bo'ladi. Bizni Jak Termiz avtosalonidan avtomobil xarid qilsangiz, biz sizga avto ehtiyot qismlari bilan ham ta'minlab beramiz. Pastda raqamlar bor, bemalol murojaat qiling. Va sizlarni keyingi videoga saqlab qolamiz.